Assalomu alaykum, obunachilar. Bugungi, xudo xolasa, 3 partiya video qo'yib beramiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, telefon qancha kashdan zo'rlari chiqadi, oxiri partiyagacha ko'ringdi. Великан lardan chiqadi. Qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Laykni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar aka. Bo'ldi. Bo'l, dangal ayting. 200 mingdan o'tib beramiz. Yo, 200 emas, 500 dan o'ting. Yo, unaqa to'g'ri kelmay qoladi. 4 million 500. Kashdan, 4 dona. Toza kashdan, elitasidan xudo xolasa boqaman deyapsan, mana aka, xudo xolasa 4 donasini olib qo'ying. Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xudo xolasa bugungi akalar katta partiyada qo'ylarimiz yetib kelgan, katta qo'y firmaga kelganmiz akalar, xudo xolasa. O'ta ham go'zallardan, chiroylilardan bugunga chiqaramiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib qolsizlar akalar. Hafta kunimizga payshanba, xudo xolasa 9-iyul. Birinchi partiyamizga o'ta go'zallardan, tiniqlardan chiqarib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rsatamiz. Bundoq qo'ylar emas, eng zo'rlari videoni oxirida chiqadi. Videoni oxirigacha tomosha qiling, xudo xolasa. Поддержка ni qiling, narxlarni Doniyor akam o'zlari arzonlashtiradilar. Yana Doniyor aka, yaxshimisiz? yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, yaxshilar, yaxshi kelib oldingizmi? Ha, rahmat. Kanalingizda yangimiz a? Xudo xolasa kanalimizda mehmonsiz. Kanalingizda mehmonmiz. Kashdan qo'ylarni, to'qinlarini, zo'rlarni ham chiqamiz. Haqiqiy go'zallardan chiqadimi? 80 plyuslari ham chiqadi. Bugun bular 80 pas. Aha. 80 plyuslari ham chiqadi. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib, Bo'ldi. obuna bo'lmaylar, obuna bo'lib tursin. Shu kanalda ham xudo xohlasa davomiy bo'lib chiqib turamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasa Qo'llab tursa bo'ldi obunachilar. bo'ldi. Gap yo'q akalar. Bir haftada 2 marta video chiqaramiz Doniyor akam o'zlaridan, xudo xolasa. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, Doniyor akam faqat shu kanaldan chiqadilar endi. Ilojini boricha narxlarni arzonlashtirib, kanalimiz yangi ochdik akalar. Eng arzoni mana shu kanalda chiqadi, xudo xolasa, Doniyor aka. Hayır, ey, qo'llab-quvvatlab turish bo'lsa, mana ko'ryapsiz. Shu yoshda tug'ilaman deganlari chiqaveradi mana. Haqiqiy, mana bu qo'ylar qaranglar. Qo'ylari 75 plyusga olishaveradi. Mana shu qo'ylar. Mana jonivorni qaranglar. Hadimi tug'lanishiga. O'ta go'zal ekan, haqiqiy, mashalloh deb yozib qo'ying aka, xudo xolasa. Hali qo'zichoq ekan. Qo'zi bular. Aka, bu birinchi partiyaga soni nechta? Birinchi partiyaga 20 dona, 3 dona qo'chqori bor ichida. Bo'ldi. Soni 20 dona, bir pachka bir kishini qo'yi ekan akalar. Hammasini bir joyga shuni olib bosib qo'ying, 3 ta qo'chqori urug'likka ham ketaveradi qo'chqorlar, bemalol. Qo'chqorlarni xolos urug'liq qilib olsa, go'shtga boqib yuborishadi. Bo'ldi, gap yo'q. Qo'chqorni shuni ajratib, go'shtga boqib qo'ying, xudo xolasa. Kamida bir 10 tasi bekor qoladi, sog'liq bo'ladi. Azna katta qilib. Unaqa. Bir yil boqing, xudo xolasa bir 4 ta 5 tasi bekor qolib ketadi, to'g'rimi aka, xudo xolasa. Yaxshi qarasa bor u. Ha, 12 million. Baraka topishadi, Alloh xolasa. Bo'ldi. Yaxshi qarasa baraka topishadi. Eng самое главный si yaxshi niyatda oling, xudo xolasa niyatingizga yetasiz-a. Bularni ko'p cho'zmaymizda, bo'yvasini ayting, yoshini ayting. Qo'ybasdan o'lchab beraylikmi? Bo'yvaslarni bir qator o'lchab bersak ham mayli. Telefon qilishsa o'lchab ham beravering. Yo'q, endi pauza turib, 3 ta 4 ta o'lchab Bo'l, beraylik. Bitta ikkitasini ushlaymizda o'lchab beramiz. Xo'sh, akalar, bo'lmasa bo'ybastini bir qator ko'rsatib o'tamiz akalar mana. Birinchi qo'yimiz xudo xolasa mana yerdan akalar, mana yerdan. Bo'yi akalar 75 70 mana turibdi. Ha, 75 O'zlari plyusga baho olaverar berishaveradi. ekansizlar. Mana shu metr chiqqaniga olishaveradi-ya. Yana bittasini ushlangchi. Buni qo'ydim. Suyagi o'ta buzuq ekan, dumbalari ham o'ta chiroyli ekan, haqiqiy. Разрез lari ham чётко. Yerdan akalar xudo xolasa. 70 qayda turib ko'rib turibsiz, xudo xolasa 75 plyus xotirjam chiqaveradi. Hali qo'zichoq. Toza narsalar. Toza narsa. Mana haqiqiy elitalari, chiroylilari, xudo xolasa laykni bosing aka, xudo xolasa. Hammamizga nasib qilsin 200 ta 300 talab boqish. Mana jonivorni qaranglar. O'ta chiroyli ekan haqiqiy. Doniyor aka, наоборот. Teskari shu, mana. Ha. Mana bu qo'yni akalar xudo xolasa mana 78 xotirjam chiqaverar ekan. Egiz Garbonuslar ham. tumorlari ham bor. Xudo xolasa buni ichida egizi ham bormi aka? Yo'q, egizi yo'q, egiz tumori bor ekan. Bo'ldi, gap yo'q aka. Soni 20 dona, 20 donasidan bir kishiga dangalni aytib qo'yaman. Tortishadigan narx yo'q. Ammo ko'zi yotib taqatda tortishmaymiz. To'g'risida. Bu bir joyga olsin 5 millionga o'tib beramiz. Yo'q, ancha baland aytyapsiz. Yo, 5 millionga o'tib beramiz deyapti. Ancha baland aytdi o zaman. Ham yo'q, 5 million so'mga. Arzon chiqaraman deganingiz uchun video qilyapman aka, to'g'risida. Eng arzoni sizda bo'lsin. Qo'chqor deyapman. Klientlarni ham yig'ing aka, xudo xohlasa. Obunachilarimiz juda seroq bunaqasini oladigan. Dangalida. Obunachilar qo'llab-quvvatladi, dumba ham tikka ayridimda bir bachkanasi yo'q. Dangali bitta o'ting tamom. Bu bo'lmadi bu gapimiz. Bo'ldi. 5 million. Yo'q, 5 million deganim yo'q, 5 millionga o'tib beramiz. Bizdan. Aytdi bosib qo'llab-quvvatlab telefon qilsin, 4 million 600 dan qilib beramiz. 20 tasini bir joyga 4 million 500 dan tanlab olishga 4 million 600 dan. Nima deysiz aka? Yong'i to'rt Men million. bloger emasman, bilasiz, savdogarman. O'zim ham chiqaman mana shu kanaldan. Dangalida. to'g'ri. Bu Qo'ylarga arzimaydi mana. Bu narsani- 600 ming so'mdan. Mana. Tanlab olsa 5 ta atrofida qo'yaman Aka, qo'ylaringiz 5 milliondan ham arziydi. Lekin siz arzonchisiz aka, arzon olib kelib, arzon soting. Bo'ldi, bizga Xudo o'qib xohlasa. kelyaptimi? Onani 4 million 600 dan olishsin, ketdi. 20 tasini bir joyga bo'ldi, ketdi 4 million 500 dan telefon qilishadi. Dastavkasini Qo'shib qilib berasiz. Xayriga o'zlari yurib berishadi. Barbar aka, ketdi bo'ldi. Akalar, telefon qilinglar. 4 million 500 dan bir nima ustiga gapiringlar, hammasini bir joyga kelishinglar. Tanlab olishga qanchadan? Tanlab olishga o'zlar yoqqan olishsin, 5 ta olaman Daniyar deyishsa, 4 million 800 ming so'mdan. Akalar, 200 ming so'm plyus, 200 ming so'm minus bo'lsin. Bo'ldi. Gap yo'q akalar. 200 ming plyusiga xohlaganingizni ushlab oling aka. Xo'sh. Bo'ldi, biz akalar keyingi partiyalarga o'tamiz xudo xohlasa. Partiyalar bor, zo'rlardan chiqadi. Ya'ni 3 partiya video qilib beramiz. Aha. Kashdan qo'yiladi. Velikanlari bor. Kuzatib turaman hoji aka. Bo'ldi, gap yo'q aka, xudo xohlasa. O'zi birinchi partiyamizda vaqt juda ham cho'zilib ketdi. Videoni oxirigacha ko'raveringlar, bemalol xudo xohlasa. Mana akalar, toza Hisori Husoyluqlarni zo'ridan keyingi partiyamizga xudo xohlasa o'ta go'zallardan 4 dona chiqargan. Doniyor akam bugungi xudo xohlasa narxlarni arzonlashtirib qo'ydi ham, eng zo'rlarni topib qo'yibdilar jononlar. Kallalar qaranglar, xudo xohlasa. Go'zal-yu aka. Zo'ridan mana shu kanalga obuna bo'lib tursin, zo'rlari chiqaveradi. Bo'ldi, gap yo'q aka, xudo xohlasa. Xo'sh, qo'chqor zo'ri bo'lsa qo'shib olishadi, ya qo'chqor qo'shilgan bularga. Qo'chqor yaxshisini qo'shib olishsin, biz bo'g'oz deyolmaymiz. Ha, Hozir bo'g'oz sezon emas. Shunaqa. Qo'chqor qo'shishgan bo'lishi ham mumkin. Endi qisir bo'lishi ham mumkin. 50-50 yaxshi qo'chqorni qo'shib qo'yishi o'zi. Bo'ldi, gap yo'q. Hoji aka, xudo xohlasa qo'chqorni yaxshisini, zo'rini bir bo'yi 1 metrligini qo'shing, xudo xohlasa bolani keyin beradi. Qo'chqor yurgan dedi endi. Qo'chqor ichida yurgan ekan, lekin garantiyasini bermas ekan. Bo'g'ozligiga berishmas ekan. Xo'sh, bular yoshayligi qanaqa aka? Yoshayligi buni ichida ikkitasi tish buzmagan, ikki tish. Ikkitasi ikki Ikkita buni tish, tish buzmagan mashinasi. Ikkitasi qo'zi, ikkitasi ikki tish ekan, ha? Bittasi to'rt tish. Bittasi to'rt tish ekan, akalar, xudo xohlasa. Voy, jonivorlar qarang, Ha, qarang. hammasi go'zal ekan. Qo'zi, Mana ikki qo'zi. tishdan to'rt tish. Mana aka. Birinchidagi qo'zi ekan, Ha. mana ikkitasi ikki tishdan ekan, eng chekkadagi Ha, to'rt tish ekan, xudo xohlasa. Olib turacağım, to'rttalar Hammasi zo'r. Tug'magan qo'y hali bular, ha? Beramiz. Tishini ochib olishlar uyga. Bo'ldi, gap yo'q aka. Hali tug'magan ha bular? Yo'q, tug'magan hali. Akalar, qo'ylar Ash yuzlari to'rt ham tishimiz o'ta toza tuqqanimizda ekan. bitta tuqqan, o nargisi. Ash to'rt tishaga ketadigan to'rt tish ekan, xudo xohlasa. O'z to'rtalasidan bir joyda yurgan, bir joyda turgan qo'ylar Ha, ekan. bitta cho'ponni qo'ya bu qo'ylar tug'lanisini qarang, bitta qo'ylarga o'zi Go'zal ekan. bilinib turibdi o'zi. Bo'ylari qanaqa bulardi aka? Qo'ylarni 80 ga olish olsin. Akalar, bo'yini 80 plyusga xotirjam bo'lar ekansizlar. 85 ham chiqadi ichidan o'lchasa. Avvalo mana shu qo'yga beramiz. Mana shu videoda ko'rib turgan qo'yingiz yetib boradi. Buni to'rttasini narxini bo'ladiganini, tortishmaydigan narxini ayting, tamom. Tortishib o'tirmaymizmi? Tortishib o'tirilmaydi aka. Issiqda tortish keragi yo'q, to'g'risida. Qo'ylar 7 million 200 dan dastavkasi ham biz 7 million 200 ming so'mdan ketaveradi, ya. ketaveradi. Qo'y boru. Zo'ridan olaman deganlar obuna bo'lib tursin, qayta-qayta aytyapmiz. Gap yo'q. O'tkazib yuborishmaydi-da. Xudo xohlasa, ha. O'tkazib yuborishmaydi. Eng yaxshisi xudo xohlasa chiqarishga harakat qilamiz. Yuzlarini 7 million ham 200 ming so'mdan hozir olsa bo'ladi. Ertaga keyin bo'g'oz sizni bu qo'ylar 10 million ustiga chiqib ketadi, ya. Xotirjam, shuni olib qo'ysin, xudo xohlasa. O'zingizdan qayta olaverasiz. Bo'g'oz qo'shib qo'ysa, o'zimiz qayta olaveramiz uni. Oyda berib, xotirjam. Bo'ldi, gap Uni yo'q bir aka. joyga olsin, Mana jonivorlar qaranglar. 7 million 200 dan bor aka ketdi. 7 million 200 ming so'mdan ketdi to'rttasi bir joyga. Kami ham bormi aka? Kamiga o'tib beramiz, telefon qilishsin. Bo'ldi, gap yo'q. Bittani sotmaymiz. Akalar, kamiga yana o'tib berishar ekan. Mana jonivorlar qaranglar, o'ta go'zal, uzunligiga e'tibor beringlar. Quloqlari ham hammasiniki butun ekan. Butun shalpan quloq hammasi. Mana uzumda yotibdi. Telefon qilavering akalar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Mana bu jonivorlarga bir qator e'tiborni berasizlar akalar, xudo xohlasa. O'ta go'zal, sifatli, haqiqiy dumbas tikkasidan so'raganlarga. Razrezlari bor. Qo'chqorga qo'shga tayyor olib kelib qo'yibdilar. Yana bir juft xudo xohlasa. Mana jonivorlar qaranglar. Xudo xohlasa mana shu qo'ylarga akalar yurakchani qizartirib, like bosib qo'yinglar akalar. Xudo xohlasa mehnatlariga mana shu akamizda. Zo'rlari chiqaveradi, bekorga aytmaymiz-da. Mana ikki dona toza kashtanidan. Bo'ldi, gap yo'q aka. Xudo xohlasa olishsin, baraka topadiganlar. Narxi ham arzon, xudo xohlasa. Narxi o'ylashganlardan o'ta arzon bo'ladi. Yosh oyligi qanaqa bu ikkitasini? 9 million chiqarmaymiz. Bittasini endi tish buzdi. Bittasi qo'zidan ikki Bittasi tishga to'rt o'tdi. tish. Bittasi 4 tish ekan akalar. Bemalol qo'chqorni qo'shib bolani olishaveradi-ya. 10 yil 10 yil bolasini olasizlar. Kamida xudo xohlasa mana bu qo'ylar. Bu qo'ylar Endi baho berib qo'yishsin. mana telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, ko'z bilan kelib ko'ring. O'ta chiroyli, sifat, o'ta udar qo'ylar mana. Turishi o'zi aytib turibdi. Kastalardan tashlab beramiz. Keyin musofirdagilariga Telegram, WhatsApp nomerlari ham bor-da. Telegram, WhatsApplar ham bor, ha? Telegram, WhatsAppdan ham telefon qilishaveradi. Bemalol skrinshot qilib tashlab berishsa, sen menga mana shu yoqdi deb jo'nataveramiz. Bo'ldi, gap yo'q akalar. Hamma ma'lumot, har tomonlama qulayliklar bor ekan, xudo xohlasa. Xotirjam, ey, oladigan odam olsa kelsa olsa onlayn savdo. Azina zakalat tashlab bersa jo'nataveramiz. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlari bor. Bemalol kelishamiz. Bo'ldi akalar. Telefon qilinglar, xudo xohlasa ishingiz bitadigan joyidan, xudo xohlasa haqiqiy arzonchidan. Buni ikkalasini bir joyga narxini bo'ladiganini aytib qo'yag'an. Biz buni Ikkalasiga ham ko'p tortish keragi yo'q. 7 million 200 dan berishadi, ketaveradi. 7 million 200 ming so'm bilan ikkalasi bir joyga ketaveradi ya. Bunday qilaylik Doniyor aka. Azina sunnatiga Ha, o'tib ham beramiz. 7 million 200 dan bo'lganda 14 million 400 ming so'm bo'lar ekan. 14 million so'mga dastavkasini qilib bering. Videoni oxirigacha ko'rish. Qo'shib berishadi. Bo'ldi mana. Men ham biz ham tortishmaymiz. Ha. 14 ga xayriga o'zlari yub berishadi. Bo'ldi. Ana baraka ket. Dastavkasi O'zbekiston bilan qilib berasiz, to'g'rimi? Dastavka O'zbekiston bo'ylab emas, Vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beramiz. Bo'ldi. Dastavkalarimiz Toshkentgacha, vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Mana jonivorni qarang, o'ta charsak ekan. Mana shu Yosh bo'lsa bitta kerak. kuzatib qo'yish. Mana endi tish buzdi. Endi qo'zidan kichik o'tib jonivor. Bo'ldi, gap yo'q. Mana bunisi mana To'g'ri, so'z sifati bilan bo'lsa, bo'yi necha bo'ladi ekan? Bo'yini aytmayapsiz. Mana 4 tish ekan akalar, xudo xohlasa. Bo'yi 80 dan kam emas. Bo'yi O'lchab 80 dan kam emas ekan. Aytgancha metr tashini. Bo'ldi. Mana bo'ldi. Bitta bo'yini o'lchaylik akalar. Mana bo'yi yerdan mana. O'zlaring ko'rib olasizlar mana. Xudo xohlasa. 80 mana yetib turibdi. 80 82, 82 83 chiqaverar ekan. 80 80 plyusga olsin, 80 ha, ga xudo olsin, xohlasa. bo'ldi. Bo'ldi, gap yo'q. Buni 14 millionga ketaveradi, ya. 14 millionga ketaveradi. Oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlagan hoji akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Bo'ldi akalar. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Doniyor akam xudo xohlasa narxlarni pachaqlab berasiz. Narxlari bor, o'ta arzon qilib chiqarib beramiz. Bo'ldi, Qo'llab-quvvatlab gap yo'q. tursa bo'ldi obunachilar.